Assalomu alaykum. 10 yanvar Bangladeshdan kelgan chet ellik ishchi Dilip Kumardas H1N1 ya'ni cho'chqa grippiga chalinib, 13 kun davomida Kyongbok nomli katta kasalxonada yotib, oxir-oqibat hayotdan ko'z yumdi. 30 yoshda Koreyaga kirib kelgan Dilip do'stimiz noqonuniy migrant sifatida 5 yil Kyongidagi bir kompaniyada svarkachi bo'lib ishladi. Baland haroratli isitma bilan kasalxonaga borgan va 4 kundan so'ng cho'chqa grippi bilan kasallanganligi ma'lum bo'ldi. Yana 10 kun davomida isitma va kasallik bilan kurashib, o'tkir gepatit va sil kasalligi girdobida vafot etdi. Isitma ko'tarilish ham katta muammo bo'lsa-da, bundan-da katta muammo Dilip do'stimiz vafot etgandan so'ng kasalxona xarajatlarini chiqishi bo'ldi. Pul juda zarur bo'lgan vaqtda bizni xazinada ham pul tugab qolib, Bangladesh do'stlaridan pul olib berildi. Yig'ilgan pul miqdori 2 million 300 ming won bo'lib, qarzlarini barchasini to'lagandan so'ng ortib qolsa, vataniga jo'natishni rejalashtirmoqdamiz. Bu grip bilan o'lim holati chet ellik migrantlarning orasida birinchi holat bo'lgani sababli migrantlarning davolanish huquqi va sog'liq huquqini kafolatlash zarur degan fikrlar ortib bormoqda. Hozirda mamlakatda istiqomat qilayotgan migrantlarning soni 1 million 100 ming bo'lib, albatta qonuniy tarzda faoliyat ko'rsatib yurganlar bo'lsa-da, ularning ichida Dilip do'stimizga o'xshab, hech qayerda ro'yxatdan bo'lmagan noqonuniy migrant ishchilar ham ko'pligi ma'lumdir. Viza muammosi sababli davolanish xizmatidan foydalanish oson ish emasdir. Koreya jamiyati mahalliy aholi bilan bir qatorda migrantlarni ham o'z ichiga olib, imkoniyatlardan teng foydalanishlari kerak degan to'xtamga kelmoqda. Shundagina migrantlarga tayanch bo'lgan holda asos solingan etaplardan to'laqonli a'zosi sifatida sog'liq huquqlaridan foydalanishlari mumkindir. Yuqumli kasalliklar tarqalganda bexavotir davolanishlari ta'minlanishini va tibbiy huquqiy qonunlarni mustahkamlanishini xohlayman. Shu bilan bog'liq bo'lgan masalani 8 yanvar kuni Demokratik partiya senatori Jon Hyun-he davolanish huquqini mustahkamlash uchun migratsiya boshqaruvining qonunlari, mehnat xavfsizligini ta'minlovchi qonunlar kabi 11 ga yaqin qonunlar bilan birga tibbiy huquq qonunini ham parlamentga taklif etdi. Immigratsiya xizmati qamoqxonasining gigiyena holatlari hamda davolanish majburiyatlarini kuchaytirish kerakligini ta'kidlab, shu bilan bir qatorda chet ellik ishchilar bo'yicha surishtiruvlar tajribasi olib borilib, ularni sog'liqlarini tekshiruvdan o'tkazish haqida ham muzokaralar bo'lib o'tdi. Juda ko'p chet ellik ishchilar markazi hamda ko'ngillilar guruhi tibbiy xizmat yordamini berib turgan bo'lsa-da, to'satdan favqulodda jiddiy og'rib qolgan kasal uchrasa, tez yordam xizmatini tashkillashtirish qiyin masaladir. Ko'ngildagidek davolanish yordami bilan huquqiy qonun sistemasi yo'lga tushirilishini va migrantlar ham xotirjamlikda ish faoliyat olib borishlarini tilab qolamiz.